Ben ismim Fazlıddin Kadirov. Şu New York'ta 7 yıl amiri istiqomat qilaman. Şu anaqa bo'yicha 6-7 yıl amiri şu biznes sohasida ishlab kelamiz, restoran sohasida. Bugün mana bugün soat 8'dan boshlab hammaga qonun kirdi. Mer anaqasi qonuni Amerika bo'yicha faqat restoranlar yopib bo'ladi. Faqat take out va delivery bo'yicha ishlayotganmiz. Shunaqa qonun bizga bugundan boshlab kelib yetildi. Endi uni qonunni bizga bilmaymiz, yetilyapti 1-2-3 hafta deyilyapti. 2-3 haftagacha shunaqa. Restoranimiz 50-60 kishiga mo'ljallangan restoranimiz. 4-5 kishi qo'l ostimda ishlaydi. Endi mashinalar anaqa bo'lgani uchun ishchilarimizga kunini qisqartirib, yarim-yarim stavkadan ish berib, galma-galmadan ish berib, unisi bir kun unisidan dam olib, bir kun unisi dam olib, shunaqa qilib almash-almash ishlab turamiz. Endi tugaguncha, keyin yaxshi bo'lib ketgandan keyin yana ham o'z ish joyiga qaytaveradi. Endi bu narsa hammani biznesiga shu ta'sir qilyapti. Endi qo'ldan kelgancha harakatni ishlab turamiz. Endi nima desa bo'ladi? Endi hammasi anaqa yurtlarda shunaqa bo'lyapti. Endi biz ham ko'zga tushganini ko'ramiz. Endi xudo xolisa, xudodan tilab qolamiz. Hamma sog'-salomat bo'lib yursin. Tezroq ishlab tugab, ishimizni rivojini berib, biznesimizni yana yurg'izib boraylik. Masalan, xavotir endi shu yuqishdan, boshqadan anaqa bo'lyapti. O'shanga harakat qilib, o'zimizni began anaqalardan, odamlardan asrab, mashin shu iloji boricha avtobus-faptozlarga chiqmasdan, metrolarga chiqmasdan, o'zlarini mashinalarda borib kelib, shu bolalarni ham shu iloji boricha ko'chaga chiqarmasdan uyda o'tirish, karantin hammaga bir xil. So'nggi anaqalar bo'yicha endi odamlar restoranga kelmagandan keyin endi mani o'zim tushunishim bo'yicha take out delivery sal ko'proq bo'lishi mumkin. Chunki odamlar hammasi uyda, baribir och qorin bo'lgandan keyin odam ovqatlanadi, baribir ko'chaga chiqishdan ko'p odamlar qo'rqib, shu uyga zakaz qiladi. Biz qo'ldan kelgancha imkon qadar delivery'larni ko'paytirib, shu olib borishga harakat qilamiz, yetkazib manziliga odamlarni. Baribir anchagina zarar bo'ladi-ku, endi harakat qilamiz, chunki take out delivery ishlab turishga endi anaqalarni rasxodlarni chiqarish uchun ishchilarni saqlab qolib, galma-galmadan ish berib, ammalab turamiz endi